Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan, real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. Umni o'ylab ko'r, pulni olish kerak, ketish kerak, boyib ketamiz. Furik, shuncha moshin bor, qayerdan topasan? Sashka, fas. Obed paytida nima qilyapsizlar bu yoqda? Ulug' master, ozroq bir yutalib keng odam qo'rqib ketdi-ku, qachongacha biz garajda shpakolovka qilamiz. Bizlar ham mashinada motordan kirib, gulishtirdan chiqishimiz kerak. O'rganyapmiz. Menga qara, Sashkajon, mashinada yechintirib, ichagini chiqarib tashladi. Davay ketdik. Furik bo'ldi topdim, Furik! Furik, bir necha million bor? Men kursni tushunmayman, lekin juda ko'p pul bor. Tupitsa qilma, bugun topgan pullarimiz qani? Bor olchi. Yo'q, Furik, u pullar bizaniki emas, tinigacha qaytarib ber. Mana qadrdonlar, halol ishlagan pullaringiz. Mana shu pullarni beraman. Faqat 3 oy ishlab berasizlar. Dadkul, anovikni o'rin topdik. Sashka, kut bo'ldikmi deyman-da. Qochin. Aka, qo'ring. Bu dadkul ya yo'l нашел, деньги он взял. Nima qilyapsiz aka? Sashkajon, nima bo'lsa ham dadkol bilmasin-da. Nimani bilmasin? Mana bu yetishingga, Oldimga ketishdingsiz. Yetishibsizga. Где деньги? Я не знаю, bilmayman akaman. Я еще раз спрашиваю, где деньги? Aka, ayting urmasin, aytaman joyini. Naryoqda qizil jigulning ichida turibdi pullar. Olim bu yoqqa kel. Bor qizil jigulning bor hech pul turibdi ko'rdi. Aka pul yo'q ekan. Sen nima o'yin qilyapsan? Ulug' master. Siz Matiskada motor bor dedingiz, g'ishiktirib ketgandingiz. Unda motor yo'q-ku? Aka men bilaman pulni kim olganini. Telefonda gaplashayotgan paytim mana shu eshitgandim. Pulni mana shu olgan. Tuhmat qilmadi. Nido! Shu gaplar rostmi? Yo'q, men olganim yo'q, ulug' master. Danganlar ketdi. Olganimiz yo'q biz. Biz olganimiz yo'q. Men не трогали dadkol вообще деньги. Где деньги? Men не трогали. Я еще раз спрашиваю, где деньги? Да, я взял деньги. У меня один условие есть. Моего друга отпустите, я скажу, где деньги. Ketaversan. Furik, nima deyapsan? Jo'rajon, pulni birga oldikmi, birga javob beramiz. Menga qara, Sash, seni aybing yo'q. Bor, yo'qol. Yo'qol! Ha, dadkol, pullarni biz oldik. Shu yerda ishlayotgan odamlarga tarqatdik. Siz 3 oy bepul ishlab ber dedingiz. Bularda ham bola chaqasi bor, oilasi bor. Oilasi uchun shuncha davlatdan kelib ishlayapti. Это несправедливо, dadkol. Что он говорит? Pichir qilma, otsang ot nahvoy. Короче, ты мне не надоел. Furik! Men senga aytdim-ku, ketaylik deb. Aytgan qilmaysan-da pastdan. Твой друг хороший человек, поступил по достоинству, уважаю. Спасибо, dadkol. Кто тех меня уважает, я уважаю их. Jigarchalarimiz, qadrdonlarimiz serial sizlarga yoqayaptimi? Hurmatli muxlislar, Sashka va Furik serialimizda 90% odam biz podpiska ko'ryapti. Annalarim, bizning mehnatimizni ozgina qadrlasangiz, podpiska, like tugmachasini bosib qo'ying. Agarda chorshanbagacha obunachilarimiz soni 80 mingta bo'lsa, haftasiga 2 ta seriya chiqaramiz. Endi sizlardan ketsa 5 sekund vaqt ketadi. Shunday tang'itib podpiska bosasizlar, tang'itib like bosasizlar, tamom. Я вас жду, подписка, лайк. Xullas sizlar boshqa yoqdilaring, xohlasalar ish davom ettirishlaringiz mumkin. Nexoya, men garaj paxan, mana bu pomoshniga bo'lsa ishlaymiz.
Rozimisiz? Ha, roziman. Ish qilaveringlar. Rahmat ulug' master. Endi kontrolda olay borib. Datkol, я вас слушаю. Все нормально. Работаю, видео как плану. Все будет хорошо. Datkol, не переживайте. Домой хорошо отдыхайте. До свидос. Sashka. Sashka. 2 soatdan beri bitta ariqni svarka qilolmayapsan. Azazor katta. Men buni 1 soatdan keyin egasiga topshirishim kerak. Dadkoldan gap eshitganman. Deysizmi? Voy bila, odamga mansab berilsa darrov o'zgar ekan odam, ha? Sen menga pul berganing yo'q. Meni Dadkol akam o'z pullari bilan oylik beryapti. Men ishini bajarishim kerak. Ketsizlar. Mamotchisi. Men senlarga bu yerda yurganing uchun oylik to'layganim yo'q. Ishlasang, senga aytaman, Matiz dushqat ekan, Termiza. Savarkani to'xtatib tur. Gapiryapti. Ana shunday ishlasalaring oylik olasizlar. Давай всем рабочий вестер. Dadkol все нормально. До свидос. Так, Naim, mana rolni almashtirib Mersurul qo'yib beringlar. Assalomu alaykum. Bitirmiz ekanmi? Va alaykum assalom. Kech bo'lganda daydi pishak ko'shqab nima qadashib yuribsan? Yaxshimisan, ko'rmisan? Aka ishlagan kelgan edim bu yerga. Ishlamoqchisan? Ha. Bundan oldingi faoliyatingda nima ish qilgansan, o'tirmizay? TikTok kirganman aka. Battle, like, podpiska, ana she'rchalar, ha? Shunday aka. Menga shogird tushish uchun meni hamma gaplarimga quloq solishing kerak. Tushundingmi? Fast desam yugurib borishing kerak. Bio desam yugurib kelishing kerak. Tushundingmi? Ustularing almashtirdi, ana julliq kiyimlardan kiyib ol, tez bor. Bor. TikTok klip bo'lmay. Hamma joy. Hey! Yig'ishda svarkan gaplashyapman bilan. Kim Furik? Ishi yurishmay qolgan TikTokerchilar. Aha, gadaylarmi? Ko'p gapirmada ishingni qil, mashina topshirish kerak. Menga yor etdi. Ustoz mashina. Menga endi nafrat. Ha? Mashina ustoz. Ana shu gaping zo'r. Ustoz nima ish qilay deb kelar doim. Ana yerdan temir satilni olasan, ana Pasha buvaning garajiga borasan-da, Pasha buva 1 satil tok ber ekansizda. Furik garaj paxa aytdi. Tushundingmi? Qara, kela tokni to'kib qo'ymayana, sana olaman. Tushundingmi? Bigom задача выполнять. TikTok ketchi bo'lmay ket. Sashka? Nima? Ishlayapman-ku. 4 kundan beri bitta svarkani yeplab qila olmaysan. Kechqurunga nima planing bor? No, kechga. Menga menda plan bor. Короче, mana Termizak bor-ku, o'shaning telefonini olib qo'yib, TikTokda ikkita mo'kyoncha bilan tanishdim. Kechqurun restoranga boramiz, shakar guftorlik qilamiz. Birinchidan pulni qaydan olamiz? Ertalab zapcha solasizlar deb Dadkol menga 1 million rubl berdi. Baraxolkadan olamiz va bu narsa qilamiz. Yur. Ikkinchidan men xotinim bor, xotinimni yaxshi ko'raman va xotinimga hech qachon xiyonat qilmaganman. Ha, farishtacha, kimingman devding-ku? Nijorajon, odam ham dam olib turish kerak, faqat xotinimga aytma iltimos. Velechimo. O'zing gaptingga qara, bomshga o'xshaysan, normal kiyinsan bo'lmasdimi, qizlar bilan o'tirmas. Menga qara, sariq pushak, qizlarga yoqish uchun mana bu face shart emas. Mana u bo'lsa bo'ldi, tushundingmi? Voy, Dadkol bergan pul-ku, zapchas olish kerak. Shing bo'lmasin. Menga qara. Yarim senda tursin, nafsak suvchiga, tushundingmi? Мальчики, а где вы работаете? Автогараж есть у нас. Все, что машина есть. Мерс есть, Lamborghini тоже есть. Рублевки дома тоже есть. 3 дачи есть. Все, что есть. Ko'ksel bo'ldingmi? Qilasan. Devchonki, shakarchalarim, bugun ko'ngillaringizga nima xohlasa shuni zakaz qilinglar. Bugun sponsor показа Furik Fanfuri. Деньги не проблема. Официант. Приятного аппетита. Olinglar ham. Shunday restoranga oshib milka yo'q. Oynaqa qizlar. Tashka? Bo'lmaydi. Vareniya? Vareniya? Vareniya.
Varenье emas, zaharka bu. Приятного аппетита. Oling. Sashka, yur, bulbulchan sayratlik. Hozir keladi, tushunkalasiz? Вы хорошо сидите. Сейчас мы придем. У меня куртка здесь остается. Хаче. Sen menga qara boyvachcha, baloborni shunaqa qimmat restoranga olib kelib, narxini ko'rdingmi? Qaydan to'laysan? Sashkajon, ne переживаешь uchun menda bitta plan bor. Hozir chiqamiz. 10-15 minut gurung qilib o'tiramiz qizlar bilan. Keyin biza bittagina sigaret chop kuyay deb chiqamizda, qo'yonda rasmimiz chizib olamiz. Men chokmayman-ku. Voy, bilas Sashkajon, meni aytganimni qil, tamom. Oldimga tush, davay. Chiq. Ikki kishi bitta tuvalda nima qo'lga chiqmasin. Qizlarjon, Tushunmadim. Jonlar qani? Ofitser? Tushunmadim, qizlar qani? Qizlar o'z bilan emas, savozlanas qilib ketdi. Shu Shuncha xarajat, shuncha rasxot, bular qoqib ketdi. men senga aytdim, men biluvdim shunday bo'lishini. Nima bo'lsa ham shu xotin bilmasin-da shu qizlar bilan o'tirgan. Seni xotining ikkinchi darajali. Ha, nima qilamiz endi Furik? Shots to'laymiz. Davay to'yla. Pul qani? Bala. Pullarni ham qoqib ketdi. Voy. Voy, yomma-yo, men ularni TikTokerchi desam, krisa ekan-ku.